Naqd pullarga qancha beraveramiz? 2,5 atrofida bo'ladimi? Bo'ladi. Taqalgani 2 ming, kami yo'q. Navbatdagi Nexia 2 avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz 2004-yilda ishlab chiqarilgan. 2,5 mingdan tushib beramiz, 1000 dollar puli borga 6 oygacha variantga qilib beraveramiz. Milolar. 2000 puli borlarga 6 oygacha chiqaveradi. Chiqaveradi, nasiya savdomiz bor. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. 2025-yil 16-aprel hafta kuniga chorshanba Qo'qon avtomashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2 narxlaridan qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib berdik akalar. Xo'sh, ilojini boricha ko'proq yili yangiroqlardan, sistemasi yaxshilaridan olishga harakat qildik. Egalari ruxsat bergancha, ruxsat berganlaridan chiroyli qilib обзор larni qildik. Videoni oxiriga ko'rib, batafsil ma'lumot olishlaring mumkin akalar. Videoni boshlashdan oldin bitta like bosib, поддержка qilsalaring sizlar uchun xizmatdamiz. Chiroyli qilib narxlarni yoritib beramiz. Bo'lmasa videomizni boshladik akalar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinamiz akalar, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Краска si tomdan pastida. Oldi orqasi pechat. Ustasiga ko'rsatib tekshirib turaveradi. Xo'sh. Suyutili o'ziniki. Donus motorda akalar, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Mashinamizni chok holat ko'rinishi mashinamiz betunda. Motor ходовой коробка si? Ishi yo'q. Расход yo'q, a? Yo'q. Minishga tayyor. To'rtta balonni shuni almashtirib olish kerak ekan. Xo'sh. Чехол, lelonim, audio sistema. Xo'sh. Mashinamiz orqa salon holatlari. Orqa tomondan ko'rinishi, metan holatlari. Shuni ko'tarishga. Va pol holat ko'rinishlari akalar. Motor ходовой коробка sida ish yo'q. Ishi yo'q. Tirikchilikdanmi? Tirikchilikda. Xohlaganda kim to'laveradi. Pulni qancha so'rayapsiz? 3000 kam bor. 3000 kam bor. Bozor qilgani bo'ldimi? Yo'q. Qilish kerak yo'q, a? Naqd pullarga qancha beraveramiz? 2,5 atrofida bo'ladimi? Bo'ladi. 2,5 atrofida beraveramiz, a? Yo'q. Variantga? Yo'q, variantga yo'q. Faqat naqd pulga. Telefon raqamlar: 91lik 91lik 693 693 41 11. 41 11 ga aloqaga chiqsa qayda mashinasi? Bag'dod. Bag'dodda mashinasi. Akalar, navbatdagi Nexia bir avtomashinamiz 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Краска lari ana shu eshiklarda pastlarida ozgina bor deb aytishmoqda, lekin tevalarda yo'q ekan. Страшный kontakt yo'q ekan. Xo'sh. Bonus 1.5 X konseri. Mashinamizni cho'k holatda. Mashinamiz Aka, konditsionerlar ishlaydi buni. Konditsionerlar ishlaydi, led faralar qo'yilgan. To'rtta balon yangi holatda. Turkiya bo'lgan aka, eshiklari ham. Tonirovka ruxsat bormi? Bir oy bor aka. Bir oyga bor, a? Lasetti rollar qo'yilgan, чехол, lelonim, lelonim yo'q ekan, ko'rik, audio sistema. Yurgani 297 ming haloli. Halol ha aka. Краска si eshik taglarida ozgina bor Qolgan dedingmi? joy tosh aka. Страшный kaltaklari yo'q. Umuman aka, umuman. Salon holatlar. Yo'q. Sanfer qo'shib beriladimi? Ha, beramiz shunday. Olgan odamga bor. Olgan odamga bonusga qo'shib beraveramiz, ha? Metan holatlari. Vau. Pol holatlarini akalar, sanfer bor ekan, ko'rish iloji bo'lmadi. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi aka? Aka, o'zim nomimda. O'zingiz nomingizda. Xohlaganda kim tug'iladi? Allo bor, keyin ham beraman. Yaxshi odamlarga aka. Yaxshi odamlarga keyin ham berilaveradi. Bayramda bo'lsa, ammo aka mashina o'ta tiniq. Motor ходовой коробка si Yo'q, aka, любой ustiga olib, Minish- motorini ходовой ni ko'rsatib, keyin notariusga Minishga tayyor. Ha, aka, birorta расход. Pulni qanchadan tushib beramiz? Aka, 4300 dan tushib beramiz. Aka, to'rtta yumshoq archa balonlar qo'yib qo'ygan. Aha, to'rtta yumshoq balonlar bilan. Qimmatli aka. 4300 dan tushib beramiz. Bozor qilgani bo'ldimi? Qilishdi aka. Qancha qilishdi? 36 qilishdi. Berganingiz yo'qmi? Naqd pul sansa berib yubormizmi aka? Yo'q, aka, 6000 ga tushgan mashina. 36 ga qo'shilsa kelishamiz. Ha. Variantgachi? Yo'q, yo'q. Faqat naqd pulga? Telefon raqamlari aka? 91lik 91lik 682 682 939. 49 39 ga aloqa chiqursa qayda mashinasi? Qo'qon aka, Qo'qon. Qo'qon shaharda mashinasi akalar, aloqa chiqurasizlar. Navbatdagi Nexia bir avtomashinamiz 1996-yilda ishlab chiqarilgan. Mashina dehqondan, краска si sariqdan oqqa o'tgan ekan akalar. Suyaklari butuni ustasiga ko'rsatib tekshirib turaveradi. Haqiqiy dehqonniki, мойка siz holatda turibdi. Buvmasdan olib kelganman. Motor holatlari so'nistramlor. Usti o'zinikimi almashganmi aka? O'ziniki. O'ziniki. Xo'sh, choklarni ko'rsatib o'tamiz. Mashinamizni o'tanda. Motor ходовой коробка si? Коробка si Коробка sida ish yo'q, motor ходовой da. Balonni akalar, shuni almashtirib olsalaring Bo'laverar ekan, ha. Ichkari salon holatlari ko'rib o'tishlari mumkin. Dokumentlar hammasi joyida. Metan holatlari, Butun. pol holatlari, zapas baloni ham joyida turibdi. Xohlaganda aka bitini qilib beraveramiz. Pulni qancha so'rayapsiz aka? Qanchaga beraveramiz taqalganini? 2200 naqd bo'lsa beramiz. Naqd pulga 2200 ga. Uni o'tib bermaymiz. Yo'q. Telefon raqamlari aka? 94lik 94lik 292 292 2085. 2085 ga aloqa chiqsizlar. Qayda mashinasi? Afg'onbog'. Afg'onbog'da mashinasi xohlaganda aka bo'ladi. Navbatdagi Nexia 2 avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanotida ozgina petnosi bor. Qanotda ozgina petnosi bor deb aytishmoqda akalar. Motor holatlari Sonis gibrid. Mashinamizda chok holatlari. Shu holatda turibdi mashinamiz betunda. Motor hadoy korobkasi aka. Zo'r, a? Rasxod yo'q. Dehqonchilikmi? Tirikchilikda to'rtta baloni yangi holatda turibdi. Salon holatlari mashinamizda chexol lilonimlar bo'lgan audio sistema. Yurgani qancha aka? Yurgani? Yurgani 230 ming. Xo'sh. Pol holatlari ham tiniq holatda turibdi ekan. Zapas baloni ham yangi. Zayilagani ham yo'q. Xo'sh, metallari yil necha aka? Bunga xohlaganda aka tiniq beraveramizmi? Ha? Xohlaganda aka generalniy Yem bo'ladi, ha? bo'laveradi, ha? Hı. Pulichi aka qancha so'rayapsiz? Buni 5 ham kami bor tushib beriladi. 5,5 kam bor. Bozor qilgani bo'ldimi? 51 qilyapti. 51 qildi. Hı. Berilgan yo'q. Yo'q, Telefon raqamlari aka? 90lik. 90lik 566 566 78 87. 78 87 ga aloqa chiqsa qayda mashinasi? Qo'qonniki ishladik. Variant kam ular? Yo'q, variant sotildi. Naqd pulga, ha? Hı. Bartelchi. Qilaveramiz. Telefonsa kelishamiz, ha? Hı. Navbatdagi Nexia bir avtomashinamiz 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa ekan? Polni bor, ha? Oldi orqa? Oldi orqasi butun ustalarga ko'rsatib tekshirib turaverasizlar. Suytullari o'ziniki aka akalar. Mashina, ha, motor holatlari so'nistiraman. Chok holatlari. Motorlarda rasxod yo'q. Ходовой korobkalari yaxshi. Ha? Xudo xohlasa to'rtta baloni yangi holatda turibdi. Ichkari salon holatlari, chexol, linoleum, ko'rik, monitorlar qo'yib qo'yilgan ekan. Mashinamiz orqa salon holatlari. Orqa tomondan ko'rinishlari. Ko'rt kishida dehqonchilik, a? Xohlaganda aka tiniq beraveramiz. Pulni qancha so'rayapsiz aka? 2,5. 2,5 ming kammi? Bozor qilgani bo'ldimi? Bozor 2400. Qancha qilish? 2400. 2400 berganmiz yo'qmi? Bo'lishi 2,5 mingmi? Kami bor, uni farg'onada bermanda betaqiga yo'q. Beta qilishga yo'q, a? Shu 23 24larga bo'ladimi? Beraveramiz, a? Telefon raqamlar 91lik 91lik 145 Aha. 01 26. Aloqa chiqursa qayda mashinasi? Bag'dod. Bag'dodda mashinasi. Dokumentlardan muammo yo'q. Dokumentda umuman muammo yo'q. Navbatdagi Nexia bir avtomashinamiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskalari polni. Suytuli? Almashgan. Almashgan. Motor holatlari so'nishtiran bular. Motor ходовой korobkasi? Yo'q. Ish yo'q, ha, minishga tayyor. Ходовой da ozgina ishi bor. Balonda to'rtta balonni almashtirib olsalaring o'zlari uchun akalar yaxshi bo'ladi. Chexol, linoleum, ko'rik, audio sistema hamma narsasi bor. Kapotini ochib qo'yingchi aka. Orqa salon holatlari. Mashinamiz orqa tomondan ko'rinishlar. Aka, bunisi bonusga qo'shib beriladimi? Kichkina baloni. Bo'ldi. Xohlaganda aka bitini qilib beraveramiz. Pulichi aka qancha so'rayapsiz? Bo'lar 2000. Taqalgani 2000, kami yo'q. Bozor qilgani bo'ldimi? So'rashyapti. Qancha qilishdi? 1800. Berilgan yo'q. 2000 bo'lsa beraveramiz. Telefon raqamlar 94lik 94lik 698 698 72 72. 72 72 aloqa chiqursa qayda mashinasi? Bag'dod. Bag'dodda mashinasi. Navbatdagi Nexia birimiz 99-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa ekan buni? Tomdan past. Tomdan pasti. Oldi orqa Oldi orqasi Uslugtili boshqa qo'yilgan. Boshqa qo'yilgan, ha? So'nistiraman. Nima tumbalar o'zida, tumbalarga lat yemagan. Aha. Motor ходовой korobkasi. Zo'r. Rasxod yo'q. Yo'q, umuman chiqim yo'q. Xo'sh. Balonlar yangi hisob. Balonlari yangi holatda turibdi. Chexol, linoleum, kovrik, audio sistema. Orqasini ochishdi. Bizda ha. Iloji bor ekan. Ha? Xo'sh, orqa salon Yo'q, yo'q, holatlari. olma. Metan Mana holatlari. otib Ha, Pol holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Pol holatlari shumka bo'lgan ekan. Polni o'zidan bu shumkasi? Ha, o'zida. Polni o'zida shumka. Ha, polni o'zida. Xohlaganda kim to'la? Bo'ladi, ha. Pulni qancha so'rayapsiz akam? Buni pulini 2,5 ming dollardan tushib beramiz. 1000 dollar puli borga 6 oyga nasiya sotamiz ham bor. 2,5 mingdan tushib beramiz, 1000 dollar puli borga 6 oygacha variantga qilib beraveramiz. Buyuradi. Qancha qilishdi aka bozor? Bozor qilganmi? 2000 dollarga berganimiz yo'q. Berib yubormizmi aka, yaxshi qilishdi. Yo'q, 2000. yo'q. Qo'shilsa kelishamiz, ha? 1000 dollar puli borlarga 6 oygacha. Beriladi. Bunisi yilchi aka? Bu 2013. 2013 kraskasi. Buni kapot qanot. Kapot qanot. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Uslida mana shu yerdan bag'rida kraska bor, bu ham o'zida turibdi. Bir Mana shu qarch- yengil jarohat yegan. Bir qarch oshiqroq kraskasi bor ekan Bor. ustitildi. Motor holatlari, Yurgan probegi 240 ming. holatlari. 240 40 ming. ming. Motor hadoy korobkasi. Umuman bechiqim. Ish yo'q, ha, minishga tayyor. Hamma yog'i joyida. Xo'sh, balonlari 50% da. yaxshi holatda turibdi. Chexol, linoleum, audio sistema hamma yo'q bor ekan. Ichkari salon holatlari chiroyli holatda turibdi. Orqasini bosib olingchi. Metan holatlari va pol holat ko'rinishlari zapas bilan yaxshi holatda turibdi. Xohlaganda kim to'laveradi? Bo'laveradi. Pulni qancha so'rayapsiz? 4700 kam bor. 4700 kam bor. 2000 puli borga bu ham nasiyaga 2000 puli berilaveradi. borlarga beraveramiz. Berilaveradi. Bozor qancha qildi aka buni? 4100 ga berilgan yo'q. 4100 ga berilgan yo'q. Ha. Qanchalar beraveramiz aka? Endi Qo'shilsa kelishamiz. o'zingizga kelishamiz. 2000 puli borlarga 6 oygacha chiqaveradi. Chiqaveradi, nasiya savdomiz bor. Xohlaganda kim to'lar. Qayda mashinasi? Bu Bag'dodniki. Bunisichi? Bunisi Rishtonniki. Rishtonniki. Bunisichi aka? Bunisi ko'ringlar. Bu ham Bag'dodda mashinasi. Bag'dod mashinasi. 2006-yil 2006-yil. Kraskasi kapot qanot. kapot qanotda. Ichiga o'tmagan, ustitillari o'ziniki. O'zida. Kraska qilinmagan. Uslita boshqa qo'yilgan, Boshqa kapotlar qo'yilgan. o'zida. Ha, ustitil boshqa qo'yilgan, kapotlar Kapotlar o'zida. o'ziniki. Sony stramlar, chok holatlari akalar. Motor ходовой korobkasi. O'ta zo'r. Rasxod yo'q. Yo'q, yo'q. Balonlari yangi holatda turibdi. Заводской чехолda linoleum, kovrik, audio sistema. Yurgani 482 ming. Orqa salon holatlari. To'rtta yangi balonda. Xo'sh. Metan holatlari, zapas balonlari, pol holatlari. Motor ходовой korobkasida ish yo'q. Xohlagandan kim to'la. Ha, xohlaganda kim to'laveradi. Pulni qanchadan tushiryapsiz aka bunisi? Buni 4200 dollardan tushiramiz. 4200 dan tushib beramiz. Qancha qilishdi aka bozor? Bu 33 ga berilgan yo'q. 33 ga berilgan yo'q. Hozir 4000 ni ozgina o'sha ozgina yo'l qilib beramiz. 4000 ni ozgina o'tib beramiz. 3,5larga ham bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, o'shanga bo'lmaydi. 4000 ozgina kam bor ekanda. Tushunarli. 2000 puli borlarga chiqaveramiz. Ha, 2,5 ming, 2000 puli borlarga chiqaveradi. 2000 ming pul borlarga 6 oygacha chiqarib beraveramiz. Chiqarib beramiz. Tushunarli. Bunisichi aka? Bunisi 2005-yil. 2005-yil kraskasi Toza. toza. Petnosi ham yo'qmi aka? Petnosi bor. To'rtta bo'lgan yangi holatda. Qayda petnos bor aka? Ana shu eshik tagida bor, ikkovi Kapot oldi eshikda mana ochilmaydimi? burchagida Chexol, petnochasi bor. linoleum, Kovrik, audio sistema, kapot aka. Ochildimi? Oldi ochildi. Xo'sh, motor holatlari, son stramgol. Chok holatlari, motor hadoy korobkasi? Zo'r. Ish yo'q, ha? Ha, buni tekshirishib olaveradi. Yurgani qancha edi aka buni? Yurgani 270 mingmikan? 300 ming ekan yurgani. Mingmikan? Orqasini bitta bosib qo'yingchi. Orqa salon holatlari mashinamiz prostoy akalar. Shumkalari polni qilinganmi aka? Qanaqa shumkasi? Qilingan, shumka qilingan, eshiklar qilingan. Eshiklar shumka qilingan. Xohlaganda aka bittani qilib beraveramiz uni. Berilaveradi. Pulichi aka? 4800 dan tushiramiz. 4800 dan tushib beramiz. Bozor qilishdimi? Ha, endi qilishib ketyapti. Jazma xaridor bo'lgan yo'qmi hali? Qancha qilishdi? Bo'lyapti. 4,5 ga bergan yo'q. 4,5 ga berilganmi? Yo'q. Naq pulga aka. Qanchalar beraveramiz? O'sha Qo'shib ustiga ozgina yursa beradi. 4,5 ga ustiga ozgina yursa beramiz, ha? Variantgachi. 2,5 ming, 3 ming puli borlarga berilaveradi. 2,5 ming, 6 oygacha. 3 ming puli borlarga 6 oygacha qilib beraveramiz, ha? Berilaveradi. Telefon raqamlar aka. Telefon raqamimiz 90lik, 90lik 184 86 86. 184 86 86. 1 2 3 to'rtla mashinaga aloqa chiqursa, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilishib berishadi. Ha, yo'l bilan qilib berilaveradi.